Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, bu ham Samarqand darvozasi, bu ham Samarqand darvozasi. Samarqand hozir telefon qildingiz. Bozorda tovar o'tgandim. Okey, mana угонный, mana починили shani. Bu kichkina qanoti. Mana bu katta qanot. Mana katta qanotga ham угонный. Kichkina gazetkaga asli лист qilib qo'ysam bo'laveradi. Asli bunga ham лист qo'ysa bo'ladi, lekin Abdulhay darvozalarda original darvozalar chiqib keladi. Угонный lar bilan foydalanamiz. Полный vibra bo'lgan. Darvoza полный безлог bo'lgan. Ikkita yon tagi o'nli швеллер bo'lgan, xudo xohlasa. Eng original full varianti chiqib kelyapti mana. Швеллер lar ham безлог bo'lgan. Inshaalloh, mana sifatiga, materialiga, качество siga, любой joyiga javob beramiz, xudo xohlasa. Shunaqa original yaxshi darvozalar o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'yasiz sahifamizga. Kuzatishda davom etasizlar, sog' bo'linglar, charchamang. Eng original premium качество darvozalar Abdulhay darvozalarida bo'ladi. Sababi biz сварка ni ancha zich uramiz. Biz ancha muncha joylarga mehr bermagan joylarga ham mehrimiz o'ta ko'p, xudo xohlasa, berib tashlaymiz inshaalloh. Kuzatib turasizlar, sog' bo'linglar, charchamani. Bu yoqda ham ish jarayonlari ketyapti. Abdulhay darvozalar xizmatingizda.